Ajabmı tatlıq bizning muhabbatimiz. Qalamda Marhaba Adil Qarlaylisi. Ovozda Rahila Musa Chaliqishi. Kangri ketgan ko'z yetkisiz bepoyon qumliqdiki vil yenib turgan oltin kabi qum danchilaridek zaminga o'zgacha jula berib qumliq karvini to'gining bo'ynidagi ko'ngillarni uyg'otquchi qo'ldirmasi bilan topini ostidagi asrlar sevgi dostonini o'ziga yezib kelgan taklamakonning bag'ridek ajab qadimiy ajab bir o'tdak haroratlik bizning bir-birimizga bo'lgan muhabbatimiz. Talay tog'u daryo, eriq o'stan, bepoyon yoyloq, cho'l jazira, go'zal bog'u bo'ston, shahar, yezilarni bir-biriga mahkam bog'lab, aşıqlar naqsini yangritib, mashqiga yetkizgan erki shamollarni boshlab, sevgi muhabbatlik shuraklarni mazmut gavdasiga ortqinicha o'zi bilan billa tang elib ketayotgan rivoyatlik Tiyanshan teg'idak ajabmi mazmut, ajab bir uzundan uzun bizning bir-birimizga bo'lgan muhabbatimiz. Baharda yaqqan yomg'irdan keyingi palakning bag'rini yerib o'tib, samoviy bo'shliqning qo'l bilan tutqisiz, ko'z bilan ko'rgisiz bag'rini yerib, osmon zaminni hayratda qoldirib, nurg'un jup ko'zlarni beixtiyor o'ziga qaratgan Hasan Husandak ajab rangdor, ajab bir ko'rkam bizning bir-birimizga bo'lgan muhabbatimiz. Muhabbat jilolanib turgan hayajonliq yuzlardagi amdala so'z qizirib pishiyotgan. Gachchida tishlasa, yurakning beg'ish-beg'ishlariga berib, lavlada doni yerilgan, bir-biriga himmada yepishib olgan, jon-jonimizga jon qo'shib, badanimizni yoshartib etadigan olma, anardek ajabmi churuk, ajab bir suluq bizning bir-birimizga bo'lgan muhabbatimiz. Qunduzninkidek qop-qora, sho'x ko'zida kechalarni o'ynatib, kiyikdek chopchib, yulduzlarni chimirlatib, oy ichida o'ltirgan tunning qarchig'idagi ohudek pinhon, buloqlar qo'ynidan chachrab chiqayotgan tomcha chashmalardek taram anasini emib bo'lib to'yingan qo'zichoqlarning sakragan holidek bangvash, ajab sho'x, ajab bir arka bizning bir-birimizga bo'lgan muhabbatimiz. Shakar salmisimu beixtiyor kishining ishtihosini qo'zg'ab, ichkisini keltiradigan bir istakan qahvadek tangsuq. Yozda may bo'lib pishib, toza voyiga yetgan, yuzlaridan qaymoq temib turgan bir jup anjirdek yeyishlik. Yiliqi bir top hasal harisining hari ko'nigidagi pishiqlanmagan, tabiiy shirnisidek shirnalik, oppoq novatdek chin ham sap, ajab tamlik, ajab tetimliq, ajab bir shirin, ajabmi tatlıq bizning bir-birimizga bo'lgan muhabbatimiz. 2020 yil 8 oyning 2 kuni Fayzvat.